Jartepa chegara bojxona posti orqali kuniga o'rtacha 350-400 ta avtotransport vositasi harakatlanmoqda. Biz chegara bojxona postida turib, O'zbekistonga kirib kelayotgan haydovchilar bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilishga harakat qilamiz. Ularni chegara bojxona postida harakatlanishlari uchun, bojxona nazoratlaridan o'tish uchun qanaqangi sharoitlar yaratilganligi, ularning fikrlarini bilish maqsadida ularni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Fuqaroligingiz qayerda? O'zbekiston fuqaromi, Tojikistonmi? Tojikiston fuqarosisiz. O'zbekistonga xush kelibsiz. Ushbu avtotransport vositasi siznikimi? Ha, nima olib kelgan bunga? Hozir bo'sh. Bo'sh, ha? Yuk olaman. Yuk olib qaytib ketasiz, to'g'rimi? Xo'p, qanaqa bizda yaratilgan sharoitlar? Yaxshi, rahmat. Mollar yaxshi, muomalasi ham yaxshi, hamma narsa yaxshi. Tirbandliklar yo'qmi? Yo'q. Kayfiyat zo'r. Yaxshi. Endilikda ushbu avtotransport vositasini haydovchisini suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat aka. Xush kelibsiz Samarqandga. Qiyinchiliklar bo'lmayaptimi? Yo'q, oson aka. Oson ekanmi? Muomala yaxshimi? Yaxshi aka. Zo'r. Oldin ham Samarqandda bo'lganmisiz? Раньше, да? Да. Aha. Nima sizga yoqadi Samarqand? Ну, в общем, красота, Регистан. Все нравится, да. Hozir Tojikistondan O'zbekistonga kirib kelyapsiz, to'g'rimi? Shunday, ha. Oldin ham O'zbekistonda bo'lganmisiz? Bo'lganman, ha. O'zbekiston sizga nimasi yoqadi? O'zbekistonni hozir turistik shahar bo'lib ketdi. Chegara ochib, mehmondo'st bo'lib shu kelib turibmiz. Samarqandni aylanamiz, Toshkentni aylanamiz, oilaviy полный o'tib kelamiz. Hech qanaqangi muammolar yo'qmi? Yo'q, muammo yo'q. Hammasi zo'r, чётко qilib qo'yibdi O'zbekiston, gap yo'q. Xodimlarning muomalasi, xizmati sizga Hammasi ma'qulmi? zo'r, чётко, ha. Muomalalari ham zo'r. Hozir O'zbekistonga o'tyapman. To'y, xudo xohlasa. To'yga kelyapsiz. Qarindoshlar to'yi bormi? Yo'q, o'zimning to'yim bor O'zbekistonda. Kelin o'zbekistonlikmi? Yo'q, tojikistonlik. Tojikistonlik. Ha, biz O'zbekistonda to'y qilyapmiz. Ye qo'y. Rahmat.